Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 4-noyabr 2020-yil Arnasoy tumanida arzonlashtirilgan narxlarda Arnasoy tuman paxta klasteriga qarashli go'sht do'konlarida, oziq-ovqat do'konlarida arzonlashtirilgan narxlar bo'lyapti. Moyda 1 litrlik semichka moylar 11 ming so'm. Paxta moylar 5 litrligi 50 ming so'mdan sotilyapti. Un ham arzon. Tovuq mahsulot go'shtlar narxi 14 ming so'mdan. Hokim bobomiz o'zi shu yerda, hozir ho'kiz so'ylayapti. Do'stlar, kenglar, arzon narxlarda oziq-ovqat mahsulotlarini olishingiz mumkin. Har kuni mana shu do'konlarda savdo bo'ladi. Kanalga a'zo bo'lish esdan chiqmasin. Do'stlarga ulashib yuboringlar. 5 litr paxta yo'q. Semichka moyi 1 litrlik 11 ming so'm bo'ladi. 5 litrlik semichka moyimi? 65 ming. Mana bu 3 litrlik. 3 litrlikmi? Berasizmi? Yo'q, ama 5 litrlik. Ha? Qabe. Qayta topdiringizlar, bitta. Qaysi sizga nima u? Qaysi? Yozib ol. Semichka moyi 11 ming so'm 1 litrlik. Ana. Bo'ldi, bo'ldi. Bu yer tamom.